Ikkita non olib o'tiribmiz. Bu kishi bo'lsa yana ko'chada ichib yuribdi. Baqirma, men senlarni och qolmasdan ichib yuribman. Men bo'shatgan butilkalar sotib non oldingmi? Ko'rding, men ichmasam senlar och qolishasan. Shu aroq ichguncha zahar ichsangiz bo'lmasmidi? Tushunmadim. Nima deding? Aya, karate to'garangga pul berasizmi? Agar bu oy 150 ming olib kelsang, kelib o'tirma deyishdi. 150 ming qayoqda bolam? Pul bo'lsa borarsan. Aroqni 50 mingligidanmi yoki 150 mingligidan beraymi? 150 mingligidan berib bitta maza qilaylik. Qo'shni qachon qilsa bolalaringizga kartoshka bilan piyoz yedirasizmi? Bir oyda bir go'sht po'sham yedirib turing. Ani ko'chani boshida 85 mingdan zo'r go'sht sotayotgan ekan. Aka, mana shashlik, sizdan yana 85 ming so'm. Bo'ldi, qizim, muammo yo'q.